S-Cube'de reversive factoring'nin onlayn şekli yolga koyuldu. Hola. Hola. Xolajon. Oy. Siz mi deyiz? Ozgina kuzum ilinib qopti. Biror nima kerakmi? Keldiz. Yaxshi. O'zlariga keldilar. Oy, Xudoga shukr. Hozir uxlayapti. Aha. Xola. Kelinizga hech narsa demadik. Lekin xola, bardam bo'ling. Bola vakumda ko'p tura olmadi. Yurak faoliyati o'z-o'zidan to'xtab qoldi. Nima? Qanaqasiga? Boya suyunchi olib ketdingiz-ku? Bu nima deganingiz? Yaxshi edi. Ammo vakuumda ham nafas yetishmovchiligi yuragi ko'tara olmadi. Afsus. Biz qo'limizdan kelganini qildik. Bardam bo'ling. Hali ko'p nabiralaringiz bo'ladi, xola. Ya. Qanaqasiga? Bu nima deganingiz? Bolam yaxshi edi-ku. A? Ona qorinda ham yaxshi degan edi. Nima meni yosh bola qilyapsanmi? Bolam yaxshi edi-ku. Sen o'zing aytding boya. Kechirasiz. Bolani olib ketishingiz mumkin. Sen aldayapsan. Shifokorlar ona qornida ham bolani yaxshi deganida sen aldayapsan meni. Agar bolamni tezda tug'dirganlaringda bunaqa bo'lmagan bo'lardi. Vahshiylar, vahshiylar, senlar o'ldirding bolamni. Men ketishim kerak. Shoshma! Javob berasan! Javob berasan hali buning uchun! Bitta o'g'limni o'g'lini o'ldirganliging uchun javob berasan! Allohdan qaytsin! Allohdan qaytsin! Kechiring, xola, kechiring! Rozi emasman! Rozi emasman senlardan! Vaqtida olib qolganlaringda bola tug'ilardi sog'lom! Xudoyim, senlarni Xudoga soldim. Senlarni Xudoga soldim. Xudo jazoingni bersin. Seni yer yutsin iloyim. Meni bolamni bolasini o'ldirding. Tinchlaning, bo'ldi o'zingizni. Iltimos, boshqalarni bezovta qilmang. Bu yerda shokun ko'tarish mumkin emas, xolajon. Bor sen ham. Aql o'rgatasan menga. Hammay bir ko'rsat, bir ko'rsat. Xudoyim. Kimmi? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Bormisiz, oyi? Sizni uyda ko'rish eng mushkul ish. Shuning uchun to'g'ri ishxonangizga keldim. Bormisiz o'zi? Ha, mana borman-ku qizim. Nima bo'ldi, telefon qilib kelarding? Voy. Qo'ng'iroq qilmadim oyi. Esimdan chiqib ketdi shekilli. O'zi esim kirdi chiqdi bo'lib qopti oxirgi payt. Yo'q, shu yoshda-ya? Nega? Shu, bilasiz-ku. Oyi, ano dugoningiz bor-u, qayergadir borib o'qib kelgan. Qabuliga yana yozib bering. Meni yana bir marta ko'rib qo'ysin. Qaysi dugona? O'sha,
Germaniyaga borib, malaka oshirib kelgancha, o'shani qabuliga. Ha. Lekin qizim, muncha shoshlasan? Hali yoshsan, beradi. 6 yil bo'ldi, oyi. Agar to'yimizdan keyin bo'lganida, hozir farzandim 6 yoshga to'lgan bo'lardi. Kuyovingiz ham yashirincha davolanib yuribdi. Bu gapni qayerdan topding? Meni hamma joyda quloqlarim bor, bilasiz-ku. Nasibaga rosa havasim kelyapti, oyi. Hademay, ukam bolali bo'ladi. Assalomu qutulvasin. Ha, pishillab yuribdi. Yo'q-e. Ukang esa osmonda. Xuddiki bola o'z-o'zidan tug'ilib qoladigandek. Assalomu bag'riga bosvasin. Uni-muni qo'ying, oyi. Gaplashasiz adigoningiz bilan. Mayli, gaplashaman. Lekin seni men tekshirganman-ku. Bo'ladi, sal vaqti bor deb. Hali organizming tayyor emas. Bir gap bo'lar. Sen o'tirib tur qizim. Men bemorimdan shunday xabar olib kelaman, maylimi? Yana ketasizmi? Voy, tahlillarning javobini ko'rsatmasam bo'lmaydi-ku bemorga. Hozir kelaman. Alo. Assalomu alaykum, Sarnoz opa. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, kelin? Rahmat. Xalaq bermadimmi, opa? Yo'q, bemalol. Ha, o'zingiz yaxshimisiz? Yengilgina bo'lib yuribsizmi? Ha, opa. Biroq chiroyli bo'libsiz, Sizni ko'rib, rosa havasim keldi. Hatto yuzingizdagi dog'laringiz ham yarashibdi. Ukangiz pompaloqda bot qo'yib olganlar. Dog'imni ko'rib, alvastisan deydi. Bekorlarni aytibdi. O'zi shunaqa. Shunaqa deb o'ziga aytib qo'ying. Lekin sizga rostdan ham havas qildim. Esonomon, bag'ringizga ovoling ilohim. Rahmat. Ilohim opa, aytganingizga. Xudoyim oq yo'l bersin. Opa, haligi yangilik yo'qmi? Yo'qda shu. Oy sanab charchab ketdim. Beradi inshaalloh. Alloh ham so'ragan bandasiga bergan. Ibrohim alayhissalomni aniq eslolmadim-u, xullas bir ayol keladi. Yo'q. Farzand so'rab. Eshitganmisiz? Xullas o'sha ayol aslida bepusht bo'ladi. Ammo Allohdan so'rashdan to'xtamaydi. Yillar o'tib, ayolga Alloh farzand beradi. Shunda o'rtadagi odam, ya'ni payg'ambar, "Ey Alloh, menga uni bepusht yaratdim deding-ku?" deganda, har kuni umid bilan so'raganidan duosini qaytarishga uyaldim degan ekan. Men ham umidvorman, kelin. Ilohim, o'sha ayoldek menga ham farzand ato etsin, ilohim. Ilohim, ilohim. Xudo xohlasa, opajon. Opajon, uyga kelmay qo'ydingiz. Qayerlardasiz? Men ham oyim oldilariga kelgandim. Oyjonni biz ham juda kam ko'ryapmiz. Ertalab chiqib ketadilar, kechqurun juda kech keladilar. Ba'zida esa navbatchilikka qoladilar. Rosa ishga sho'ng'iganlarda. Nimasini aytasiz? Shuning uchun men ham ishxonalariga kelaverdim. Mayli opajon, bir xona xol so'raydigandim-da. Uyga keling. Mayli, bo'pti kelin. O'tarsiz uyga. Bo'pti, mayli. Bo'pti. Oyi. Ha, qizim. Bugun navbatchimisiz? Yo'q. Tushlik vaqti ham bo'ldi. Yuring, birga ovqatlanib kelamiz. Qizim, bugun tushlikka chiqa olmayman. Haligi bir tanishimni qizini ko'z yorish kerak edi. Bir oy oldin aytib ketgandi. Hozir telefon qilibdi. Kelayotgan ekan. Shunaqa deng. Mayli, oyi. Anu, aytgan masalam esingizdan chiqib qolmasin, iltimos. Esimdan chiqmaydi, bolam. Xo'p, sen o'ylama ish narsani. Maylimi? Yaxshi borgin, bolam. Bo'pti. Mayli. Vaqtingiz bo'lganda bu narsa yeb oling. Xo'p, yaxshi etib olgan. Bo'pti, o'ylama ish narsani. Xo'p, mayli.
Tushunmayapsizmi? Sizga tushuntiryapman-ku hammasini. Toba. Aqana qilib muddatdan oldin operatsiya qilib bo'lmaydi-yu. Siz tushunmayapsiz meni shekilli. Men operatsiya qilmayman. Oy, yo men sanasini belgilamayman. Qana qilib meni operatsiya qilaman? Bor chiqib turgin, bostirib kirmagin. Gapim borada sizga. Ish paytida xalaqit berma qizim, xo'p? Menga qarang. Bor gap shu. Siz tushunmas ekansiz. Oyi, ayting chiqib tursin. Lekin aytaman-ku, ketaman. Qazoring dedim. Oyi, Sarvinoz, yuring, yuring. Hozir oyiz bo'ldi. Toba qildim. Eshitmasdan, bilmasdan qanaqa qilib bunaqa gaplashishingiz mumkin? Ha, bu telefonda gaplashadigan gap emas. Siz bu yerga kelasiz, shu yerda gaplashamiz hammasini. Sarvinozxon, hozir bandlarda oyiz. Juda ham nozik odam bilan gaplashyaptilar. Gaplashib olsanglar keyin kirasiz. Yaxshi xabarni oyim bilan bo'lishgim kelgandi. Mhm. Ammo doimgidek nozik odamlarni eshitish bilan band. Uzr, Sarvinoz. Oyingiz gaplarini o'zingiz eshitdingiz-ku? Eshitdim, Karomat opa. Karomat. Karomat. Voy, men qaray, xo'pmi? Men hech qachon sizdek ona bo'lmayman. Farzandimni kelish xabarini aytmoqchi edim. Ammo siz meni shodligimga sherik bo'lish o'rniga. Mayli, bir kun tushunarsiz. Karomat! Labbay. Sarvinoz chaqiring. Xo'p, hozir. Sarvinoz? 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 Orzu to'xtayevna. Sarvinoz ketib qoptilar. O'zicha arazlagandir. Bitta ko'ynak olib bersam, joyiga tushadi, xavotir olmang. O'ziga kelib qoladi. Bugun nechta operatsiyamiz bor? 3ta operatsiyamiz bor. Hammasi sizni kutib turibdi. Yaxshi. Eng pishib turganini tayyorlang. O'shandan boshlaymiz. Xo'p. Xo'p. Mana, yetib keldik, kelin. Ozgina chiding. Ozgina chiding, bolam. Oy, kimdir bormikan? Voy. Qarab yuboring, qizim. Aylanib ketay. Yordam bervaring. Kelinimning mazasi bo'lmayapti. Keling, xizmat. Kim qaraydi o'zi ikki qat ayolga? Abnin kartasi bormi? Bor, bor, mana. Iltimos. Ha, mana shu. Voy, xolajon, bizda kim tug'dira olar ekan? Hali bola 7 oylik ekan-ku. Voy, suv ketib qoldi. Jon qizim, olib qolinglar, iltimos. Nimanidir iloji bor-ku baribir. Yolg'izgina bolamni bolasi. Iltimos, yordam beringlar. Bilmadim, xolajon, hozir shifokorga ko'rsatamiz. Bemor qani. Keling, kela qoling. Voy, oyjon. Voy, bolam ey. Hozir. Hozir, hozir qizim. Turing. Sekin. Xolajon, siz shu yerda kutib turasiz. Sekin, sekinroq yuring. Kesaraman. Kulib oling, bola. Yaxshilab qaranglar. Xo'p, xavotirlanmang. Nima qilamiz? Qaynonasiga nima deydi? Shahar tug'ruqxonasiga olib borishsin. Bu yerda olib qolishdan foyda yo'q. Bola oyog'i bilan kelgan. Boshi bilan kelganda ham bir amallardik. Yetmaganiga ona ham kam qon, ham kam kuch. Men bunday bemorni javobgarligini ola olmayman. Iltimos opa, yordam bering. Rozi qilamiz. Bolamni eson-omon tug'ib oling. Singlim, gap rozi qilishda emas. Qo'limdan kelsa jon deb yordam berardim. Bolangiz eson-omon tug'ilishini xohlasangiz, shaharga boring. Bu yerda men sizga yordam bera olmayman.
اگر بالایز مدت بلن کلگنده هم باشقه گپه ده بارین قینه نسنا حال دیگه آب چقی وقت یوقت میمه آبولا یورین رحمت وای جان وای نما بولده بولم وای نما گه تغشگی آب قمده لاریم بویرده خالشیلنه فایده سیوق بالا آیارو بلن کپ قویم تیز وقت اوت خزمستن شخر شفاقانه سیگه و بارش کری بول مسته بولن اصره قوش قیین وای شروع اوزلارینده ملکالی شفاکارلار یوما قولمزدن کسه بجانو ده وضعیت آغر قبول قلگن شفاکار بول نگه آمده زینده قنده که تامز سیزگه خوزرونده ماشینه چه خرطره بیرمن کش نرسانه پلان لیسلر جان ای جانم بالام چکر چکر نفس آلیم بالام چکر چکر نفس آلیم ای بیاله مغرب کیت تو ای جان چونم بالام حاضر خم از اوتو کیت داده بسلامان تو غالسیس کیب قالدیک ما کیب قالدیک من حاضر آس قالده قسم چکر چکر نفس آلیم آز خاز منه آز گینه قالده رحمت رحمت تیز را خیده این بالم خواب خواب بالم قین علیب گید ای خدای می وای آی جان ای جانم بالم حاضر حاضر بالم منه کلدیک ای سلام ها قتلو علیسیز حاضر جانم منه حاضر السلام علیکم کلین اشتم علیکم السلام کلینم دو کزیارش کریگیده کم قریده؟ حاضر نو بچه شفاکارم چکره من آبیده علی مبنه سیزن پستا کچی حاضر ایس رومان خطروالا سیز فقط التماس تیز بولین یولمه سبا منه یولمه بالا یه تای میکو ها قزلر تنچلیمو؟ وای السلام علیکم بالا سیی تای لیکن سیز آل دیزگی جونتش کنده کلینم ایک قد وزی تشروع بگم مو؟ بگم شیرده حاضر جانم حاضر کتلو علیسیز اوی جان چی دلمه یکمان چکر چکر مفصل بزده تو من آلم میدی تو آپا جان آوارا ببسیزده لیکن تو من ده آنا بالگه یوردن بیردگن جراح یوغه کن التماس آب قالیم کم سیز شخرگی بارده آپا؟ مینم خلیگه شفاکار جان قزم سیلم مسیز التماس یوردن بیری بالگه برار بر نرسه بومسن التماس التماس قلمن اوی جان چی دلمه من التماس خبرگی آمین خب اوی جان چی دلمه من مام باشقا ما نما فرق بار کسل ایالنه تودرش کرک کو اوی جان بو یرده تروشیزن فایده یک تمانیزگه قیتی اوی جان اوی اوی جان چی دلمه یک من بازر بولم بازر یوری جانم بالم یوری آسان از مزد تو منگه بارد گرم از یورم بالیم بالم یوری جانم بالم چکر چکر نفس آلیم بالم آی آی جان آزگل سابر قلین قزم ای خدای میشو دکتر لرم شخرگا بارین کشلاقا بارین کشلاقا بارین شخرگا بارین دمستن آلدن لرم بناقی گبلر یوغه ده ای خدایم ای جان چی دلمه یک من اینده بینم نمه قلی بالا جانم ایشان ما قدرو آرس بالا اللهم چرانی یلریزی بیرسن حالیگی چکر چکر نفس آلیب چکاریم چکر چکر نفس آلیب چکاریم بالا ایشان ما تو غلسیز ای خدایم ای خدا بزگی یول کرسدسن بالا جانم بالا اوزم ارگلی سیزده کشلاق قبار دیم
bir shaharga bordi-da. Xudoyim, eslaman tug'dirib olib, keyin so'ramaydimi shu hujjatlarni? Xudoyim, hozir chuqur-chuqur nafas oling. Chuqur-chuqur nafas oling, bola. Xudoyim, kelib qoldikmi? Bizga qarab oling. Hali ham shahar shifoxonasiga olib bormadingizmi? Olib bordik. Lekin olib qolishmadi. Tumanda tug'ish kerak dedi. Holatini ko'rib turibdi-ku, nega olib qolmadi? Nega tushuntirmadingiz? Bu bemorga biz yordam ko'rsata olmaymiz. U yerda malakali shifokorlar bor. Ham bolani ham onani asrab qola oladi. Biz bolani javobgarligini bo'ynimizga ola olmaymiz. Oy, olib qolaman hozir. Nega qarang, nega qarab turibsiz? Siz boravering, men qo'ng'iroq qilib vaziyatni tushuntiraman. Ey Xudoyim, shuncha shifokor bo'lib, nahotki bir yordam bera olmasalar, bolam dard chekib tursa. Siz tezroq olib boring, vaqt o'tkazmang, men qo'ng'iroq qilib qo'yaman. Iltimos, telefon qiling, yuring. Ey bolam, ey sarson bo'lib ketdik. Kiring bolam, yuring. Xudoyim, o'zim o'rgilay sizdan. Chuqur-chuqur nafas oling bolam, chuqur-chuqur. Ana kelib qoldik. Voy, yana keldinglarmi? Voy, keldik. Boshqa ilojimiz yo'q. Nima qilaylik, keldik-da. Telefon qilishdimi sizga? Kim-kimga telefon qilish kerak? Shifokoringizga telefon qiling. Xo'p, hozir. Boya qaynonasi bilan kelgan bemor yana qaytib keldi. Xo'p. Nima dedilar? Olib qolasizlarmi? Kutib turarkansiz, o'zlari tusharkanlar. Ha, xo'p. Yuring, mana bu yerda o'tirib turamiz. Yura qoling. Oy, jonim bolam. Oy. Xudoyim. Ay bolam, o'tiring. Xudoyim, ey. Chuqur-chuqur. Nafas ol. Oy, o'zim o'rgilay. Oy, ey, menga qarang, baraka topkur qani shifokoringiz. Ha, hozir tug'ib qo'yadi-ku. Bitta sizni keliningiz mas-ku tug'a degan. Aksiga olib, bugun bemorlarimiz juda ko'p. Kutib turing, hozir yana so'rayman. Alo. Oy, jon. Kirishaverishsinmi? Hozir bolam, hozir. Xo'p. Shifokor sizlarni tepada kutyaptilar. O'zim olib chiqar ekanman. Yuring. Ah, Xudoyim. Yuring. Hozir, hozir. Qizim, mana eson-omon qutulib olasiz. Oy, jon, chidolmayman. Ehtiyot bo'ling. Oy, jon. Voy. Opa, endi nima qilamiz? Chaqaloq o'lib tug'ilganini ularga qanday aytamiz? Sekinroq gapir. O'sha tumanida tug'sa bo'lmasmi deb padaringa lanat. Menimcha, birinchi kelganida qabul qilganimizda hozir bola tirik bo'lardi. Baqirib ayt, hamma eshitsin, baralla ayt. Keyin bizni olib borib qamashsin. Jinnimisan? Uzr, Orzu To'xtayevna. Bola tirik. Ah? Jonlantirish bo'limida. Tushundingmi? Tushundingmi? Qanaqasiga? Shunaqasiga. Yana nima xohlayapsan? Nima xohlayapsan? Ahmoqmisan? Xo'p, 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 Orzu To'xtayevna. Navbatchiligim hech qachon unaqangi yomon o'tmagandi. Bitta kofe ichib olsammikin. Ungacha onam
narkoz ta'siridan uyg'onib qoladi. Xotirjam bo'l, hammasi yaxshi bo'ladi. Xotirjamlik, xotirjamlik. Assalomu alaykum. Qobilovani kimi bo'lasiz? Qaynonasi bo'laman. Voy, kelinim yaxshimi? O'g'lingiz qani? Voy, qizim, o'g'lim chet elda edi. O'zim kelganman. Nimaga biror bir dori-darmon kerak bo'lsa, o'zimga aytavering. Yo'q, ey xola. Hozir dori-darmonlar bilan davlatni o'zi ta'minlayapti. Aha, yaxshi. Undan ko'ra, suyunchi bering. Voy, suyunchi? Suyunchi sizdan aylansin. Nima bo'ldi? Kelinim yaxshimi? Keldingiz yaxshi. Polvon nabira muborak bo'lsin, xola. Voy, rostdanmi? Umr uzun yigit bo'lsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Nabirali bo'ldimmi? Ha. Ey Allohim, o'zingga shukr. Ilohim, umri uzoq bo'lsin. Lekin hozir nabiringizni vakuumga qo'ydik. Voy. Xola, keldingizda qon kamligi uchun onasini qornida kamroq harakat qilgan ekan. Ish qilib, hech qanaqa yomon narsa emasmi bu? Ha? Xavotirlanmang, xola. Vakuum yomon narsa emas. O'zimni, kelinoyimni bolasi ham oldin vakuumda yotib, keyin 2 kundan keyin onasini bag'riga berganmiz. Hech narsa qilmaydi. Ha, unaqa bo'lsa yaxshi. Odamni qo'rqitib ordingiz. Ha. Hozir o'y o'zim o'rgilay sizdan. Katta rahmat. Suyunchisi. Ha. O'sha shifokorlarga meni nomimdan rahmat aytib qo'ying. Mayli. Umrlaridan baraka topishsin. Bizga qilgan yaxshiliklari ilohim farzandlardan qaytsin. Ha. Mayli xola, men kira qolay. Siz shu yerda bo'ling. Xo'p. Biror nima kerak bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, mayli. Allohni o'zi asrayman desa hech gap emas ekanda. Voy, juda ham qo'rqqan edim. Shukr, shukr, shukr. Voy, o'g'limdan suyunchi olishim kerak. Faqat qaynonasi kelgan ekan. Suyunchi pulini ham oldim. Hech narsani sezdirmadingmi? Sezmadi. Shu hech narsa sezmaslik uchun suyunchi oldim-da. Yaxshi qipsan. Mana oling. Kerak emas. Xullas, 2 soatdan keyin tushib, bolani nobud bo'lganini aytasan. Men aytaman. Qanaqa ayolligiga haligacha tushunmayman. Agar birinchi kelganida qaytarmaganimizda hozir bola tirik bo'lardi. Afsus. Xola. Xola. Xolajon. Oy. Siz nimadingiz? Ozgina ko'zim ilinib qopti. Biror nima kerakmi? Kelinis. Yaxshi. O'zlariga keldilar. Oy, Xudoga shukr. Hozir uxlayapti. Aha. Xola, kelinizga hech narsa demadik. Lekin xola, bardam bo'ling.
bola vakumda ko'p tura olmadi. Yurak faoliyati o'z-o'zidan to'xtab qoldi. Nima? Qanaqasiga? Boya suyunchi olib ketdingiz-ku? Bu nima deganingiz? Yaxshi edi. Ammo vakumda ham nafas yetishmovchiligi yuragi ko'tara olmadi. Afsus. Biz qo'limizdan kelganini qildik. Bardam bo'ling. Hali ko'p nabiralaringiz bo'ladi, xola. Ha? Qanaqasiga? Bu nima deganingiz? Bolam yaxshi edi-ku. A? Ona qorinda ham yaxshi degan edi. Nima meni yosh bola qilyapsanmi? Bolam yaxshi edi-ku. Sen o'zing aytding boya. Kechirasiz. Bolani olib ketishingiz mumkin. Sen aldayapsan. Shifokorlar ona qornida ham bolani yaxshi deganida sen aldayapsan meni. Agar bolamni tezda tug'dirganlaringda bunaqa bo'lmagan bo'lardi. Vahshiylar, vahshiylar, senlar o'ldirding bolamni. Men ketishim kerak. Shoshma. Javob berasan. Javob berasan hali buning uchun. Bitta o'g'limni o'g'lini o'ldirganligi uchun javob berasan. Allohdan qaytsin. Allohdan qaytsin. Kechir, xola, kechir. Rozi emasman. Rozi emasman senlardan. Vaqtida olib qolganlaringda bola tug'ilardi sog'lom. Xudoyim. Senlarni xudoga soldim. Senlarni xudoga soldim. Xudo jazoyingni bersin. Seni yer yutsin ilohim. Meni bolam bolasini o'ldirding. Shukr qilmay xolajon. Tinchlaning, bo'ldi o'zingiz bo'lsin. Iltimos, boshqalarni bezovta qilmang. Bu yerda shokun ko'tarish mumkin emas xolajon. Ey bor sen ham. Aql o'rgatasan menga. Hammay bir ko'rsat, bir ko'rsat. Ey Xudoyim. Ketishdimi? Ha, ketdi. Bolani olib ketishdi. Qaynonasi bir erkak bilan kepti. Yaxshi. Alloh oilasiga, ayniqsa onasiga sabr bersin. Ha. Men ketdim. Bugungi navbatchiligim tugadi. Sen ham vaqtliroq ket. Bugun ancha og'ir kun bo'ldi. Charchadik. O'ylaymanki, keyingi navbatchiligimiz bunaqangi og'ir o'tmaydi. Xo'p. Ha, Sarimnos. Tinchlikmi, borlikmi, salom. Ertalabdan nega telefon qilyapsan? Oyi, hozir dugoningizning yonida kelyapman. O'zi tekshiruvga borgandim. Xo'p. Xo'p, nima bo'ldi? Oyi, endi nima qilaman? Bolam ichimda o'lib qoldi. Qanaqasiga o'ladi? Men o'zim ko'rgandim. Hamma a'zolari yaxshi ishlab turibdi. Bilmasam. Yarim tunda ichim rosa og'rib qoldi. Ha. Sam ko'tarmadi. Ke o'zingga tushdim. Ukol qilib, bolani o'ldirib tashlash kerak dedi. Yurak yurmayapti dedi. Ya Alloh. Oyi, shuncha yil kutgan bolam tug'ilmay o'ldimi? Endi nima qilaman? Qizim,
Sen sıkılma, hop. Hali yana ona bulasan. Kandayı kılım. Olamda o legini kurum. Ayı, yordam biri. Bana gelişme korkum, ayı. Bolam, Allah işi de. Men ham ojizman da bolam. Meni kechir. Meni kechir qizim, meni kechir. Hammasiga men sababchiman. Men sabab balki sog'lom bolangni Alloh berishni istamagandir. Meni kechir qizim, kechir. Alo. Ha o'g'lim. Oyi, eshitamsiz? Ha, eshitaman. Nima gap, tinchlikmi? Nima demoqchi eding? Oyi, kelinni zinadan yiqilib tushdi. Tez yordamga ketyapmiz. Ketmay turing. Nasibaga nima qildi? Yaxshimi? Bolalar, bolalarım, beni geçirinler. Allah beni cezaladı. Benim için bolalarım kıynel yaptı. Hammasini o'zimga qaytar. O'zimga qaytar. Reversive Factoring'ning onlayn shakli yo'lga qo'yildi.